Hozir Bayhmadovich endi baribir vazir. Javob ajratdilar. Ijtimoiy tarmoqlarda chiqib ketgan savol Kamola G'ayrati va Trimay qo'shig'i bilan Farg'ona Sila. Jiddiy adashtirdi. O'zida kam aytgandagi yuragidan uzib kimdir haydab yuborishga to'g'ri kelyapti. Mani vazifam ular bilan qayg'urayotgani ko'rinadigan qilib qayg'urish kadrda. Qiz qanaqa o'tyapti? Endi hozir ikkinchi bosqichni nomi bilan qarama-qarshilik. Albatta qarama-qarshilik bo'lyapti har bitta duetlarda. Endi bizni duetda ham albatta qarama-qarshilik emas. Mana shu qarama-qarshilik bosqichida chiroyli ijro etish, chiroyli duet, ansambl, chiroyli bir o'zimizni ko'rsatish niyatidamiz. Albatta endi hali oldinda biz ishtima deyolmiz, yoqsin iloyim, harakatdamiz. Xo'p, Sevara Nazarxonni komandasida ishlash qanaqa ekan? Mazza. Mazza. O'zim xuddi o'zim xohlagandek sharoit, o'zim xohlagandek inson. Kutganidim, bilganidim va xuddi shunaqa bo'lyapti. Allohga shukr, yuragim yuraklariga yaqin ekan. Ijodiy. Ana shu yuraklari, ijodiy yuraklari meni ijodiy yuragimga juda yaqinligi uchun va qiynalganim yo'q. Bittada tushunyapman. Aha. Tayyorgarlik jarayonida nimaga e'tibor berdinglar asosan? Vaqtida kelishga. Vaqtida kelishga harakat qildik, albatta. Vaqtida keldik. Asosiysi disiplina. Bizda endi o'zimda shunaqa va bizning jamoada deyarli hamma shunaqa disiplinaga e'tibor beradi va aynan Sevara Nazarxonning o'zi ham punktualni insonligi uchun biz ham shu ishga harakat qilyapmiz. Shu qiyinchilik vaqt soatda yetib uyqudan turib vaqt soatda yetib kelish bo'ldi xolos. Musiqa tomonidan qaysi bir ishga e'tibor berib? Endi men o'zi asli an'anaviy ijrochilikda tahsil olganman, lekin yuragimda umuman musiqaga qiziqish bor. Xohishim boshqa bir janrlarda, bir boshqa tillarda iloji bo'lsa, o'zimni qirralarimni ko'rsatish. Shunga harakatda, lekin ikkinchi bosqichda mana shu an'anaviy ijrochilikda ya'ni nima shu an'anaviy ijrochi bo'lganim uchun Sevara Nazarxon aynan milliy qo'shiqqa urg'u berdilar ikkinchi turda ham. Endi xudo xohlasa, balkim agar nasib etsa ikkinchi turdan o'tib qolsak, bir qirralarimizni ochishga harakat qilarmiz. Birinchi bosqichdagi qo'shiq juda ajoyib chiqdi. Kutmagandim. Juda ko'p maqtashdi. Kutmagandim. Va o'sha efirda aranjirovkasini kim qilgani eshitilmadi. Xullas aranjirovkasini o'zim qilganman. Endi qanday o'zim qilganman? Men shunaqa qiziqib turaman. Hali eksperimentlarim ko'p hayotiy, mana shu musiqiy ijodiy. Lekin oddiy YouTube'dagi bir zamonaviy bitni xohlagan bitni yoqib qolsa bironta o'zimizni milliy qo'shiqlarni qo'yib ko'raman. Bu ancha oldinlari shu yilni boshlarida bitgan edi bu qo'shiq. Men o'zim mualliflik sifatida bir ustozlardan yoshlarni albatta qiziqtirish maqsadida yoshlarimiz milliy qo'shiqlarimizni hech yo'q egalarini topib eshitishlari uchun bir yo'l topgan edim. Mana shu yo'l ish berdi deb o'ylayman va albatta xudo xohlasa jiddiy adashdim lekin ozgina oradachi ovozim ketib qoldi hayajondan ushlarim qoldim va albatta bu bir umrga YouTube'da qolib ketdi bundan afsusdaman to'g'risi endi buni professional qilib boshqatdan yuklashingiz mumkinmi o'zingiz o'zim asli jamoador o'zim jamoam bor ana shu jamoam bilan ishlangan varianti bor va albatta audio varianti ham ancha oldin tayyorlangan xudo xohlasa buni ommaga taqdim etish niyatimiz bor endi avvalambor xudo xohlasa mana asosiy birinchi qaratilgan hozir nazarimiz mana shu proyekt. Shu. Guruhda kim favorit deb o'ylaysiz? Guruhda hamma guruhda bizning guruhda hamma favorit chunki 12 ta odam bo'lsa 12 xil ijrochi, dunyoqarash, fe'l, atvor, lekin hammasi kuchli. Va albatta kuchlilar o'tgan bu yerga.